Assalomu alaykum, qadrdon qadrdonlar. Bormisizlar, sog'misizlar? Har doimgidek sizlarga eng zo'r motovloglarni biz tanishtiramiz, hamma ustalar. Eng zo'r motovloglar o'zimiz olib kelib qo'ydik, sizlar заказ qilganlaringni maxsus sinmaydigan frezalari bilan. Frezalarni bitta e'tibor bering, ko'rsatdik. Hech qayerda bunaqa frezalar bilan sotmaydi. Maxsus Xitoydan заказ qilib olib kelingan. И LED faralar jihozlangan Atlas firmasiga tegishli motoblogimiz. Motoblogimiz 170 F motorlar bilan jihozlangan, ya'ni 7 ot kuchli. Bu statorli va akkumulyatorli bo'lgani uchun ko'p joylarda 9 ot kuchli sotilyapti ekan, bu lekin 7 ot kuchli. 7 ot kuchli bo'lgani bilan lekin korobkalar baquvvat usulini qilib ishlangan. Bitta buni ishlash prinsipi oldiga ikkita va orqaga bitta skorlari bor. Xudo xohlasa, o'zi yerni ichida keyingi videolarda albatta ko'rsatib beramiz. Hozir faqat o'zi shu yerda ko'rsatib beramiz oldiga, orqaga. Keyin mana keltirgan bitta ko'p e'tibor berasizlar. Масляный maxsus yasalgan. Bunaqa filtr bilan motor 5-6 yillab xizmat qilishi mumkin bemalol, xudo xohlasa. Mana filtrni ham bitta ko'rsating. Bu yerga ozgina масла quyib qo'yiladi-da. Bunaqa filtrdan ancha muncha chang o'tmaydi. Ya'niki ko'p yillar xizmat qilib beradi. Xullas, bitta hozir yurg'izib ham ko'rsatib beraman. Xullas, yarimta gaz deganda yuradi, ko'rib turganlaringizdek. Bu narsa nima deyishlari mumkin? Bu avtomatik o'chirish tizimi, ya'niki qandaydir qo'lingizdan chiqib ketsa, ehtiyotsizlik qilib chiqarib yuborganingizda daraxtga borib urilib kelgan paytda avtomatik o'chiradigan tizim. Motor ham aqlli qilib ishlangan, juda aqlli. O'zi avtomatik qizib ketgan paytda o'chiradigan tizimlari ham bor. Ilk statorlarga e'tibor berasizlar. Katta statorlardan qo'yilgan, akkumulyatori ham Xitoydan maxsus akkumulyatori Xitoyniki, O'zbekistonda ishlab chiqargan akkumulyatorlardan emas. Xullas, eng yaxshi motoblokni sizga taqdim etyapmiz. Narxi yozib qo'yilgandek. 4 million 700 edi. Mayli, sizlar uchun bitta layk bosasizlar, 100 ming скидка. Подписка bosasizlar, ikkinchi скидка miz ketdi. 4,5 million. Mayli, yog'lar ham ichida. Shuni ichida yog' bog'lari hammasi ichida 4,5 million so'mdan xarid qilishlari mumkin. Kimga zarur bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Yana agar ikki do'st keladigan bo'lsa, yana 100 ming so'mdan скидка bo'ladi. Ikkitasini baravar xarid qiling. 100 ming so'mdan yana скидка. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilni eslataman. Farg'ona shahri, Avaz shaharchasi. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'lasizlar.